steven king chekishni tashlang korporatsiyasi o'sha kuni morison kennedi aeroportida o'tirganicha bir kishini kutardi u barda tanishini ko'rib qoldi jimmi jimmi makken ularning atlantadagi ko'rgazmada uchrashuvlaridan buyon makken sal semirgan bo'lsada ko'rinishi juda yaxshi edi Morrison uning kollejda o'qigan paytida qanday ashaddiy kashanda oriq va rangpar bo'lganligini esladi ko'zlari katta katta ko'zoynagi uning yuzini to'sib qo'yardi endi esa aftidan Macken kontakt linza taqardi dik Morrison: ha menman ko'rinishing zo'r ular ko'rishdi. sening ham dedi makken lekin Morrison buning yolg'on ekanligini bilardi u juda ko'p ishlar yer ichardi nima ichasan Bourbon, dedi Morrison va qulayroq joylashib o'tirib sigaret tutashtirdi birortasini kutib olgani chiqdingmi yo'q mayamiga ketayapman 6 million dollarlik shartnoma tuzgani hali ham kreger va barton firmasida ishlayapsanmi endi men uning vitse prezidentiman buni qara tabriklayman qachondan beri morison ichi hasaddan emas jig'ildoni qaynayotganidan kuyayotganiga o'zini ishontirishga urinardi u dori olib og'ziga soldi avgustdan beri bungacha esa hayotimni o'zgartirib yuborgan voqealar sodir bo'ldi u morisonga diqqat bilan qaradi bu seni qiziqtirishi mumkin albatta javob berdi moreson stakandagi ichkilikdan xo'plarkan ishlarim orqaga ge ketgandi hikoyasini boshladi makken sherim bilan kelisha olmay qoldim otam infarktdan vafot etdi o'zim esa tinmay yo'talardim bir kuni xonamga bobbi kreger kirdi va tarbiyaviy suhbat olib bordi esingdami shunday suhbatlar bo'lmasachi Morrison, kreger va barton firmasida bir yarim yil ishlagan so'ngra Morton agentligiga ishga o'tib ketgandi aqlingni ishlat yoki jo'nab qol makken kulib yubordi shunaqa shifokor esa oshqozon yarasi boshlanyapti chekishni to'xtating dedi bu nafas olishni to'xtating degan bilan baravar Morrison bosh ba irg'adi u qo'lidagi sigaretga qaradi va hoziroq yangisini tutatishini bila turib uni o'chirdi shundan so'ng chekishni tashladingmi tashladim dastlab eplaolmayman deb o'yladim keyin esa bir yigitni uchratib qoldim u menga qirq oltinchi ko'chadagi korporatsiya haqida gapirib berdi ular haqiqiy mutaxassislar men ularga borishga qaror qildim o'shandan buyon chekmayapman morisonning ko'zlari kattarib ketdi ular senga dori berishdimi yo'q makkin cho'ntagidagi hamyonini olib kavlay boshladi mana ustol ustiga tashrif varaqasini qo'ydi chekishni tashlang korporatsiyasi to'xtang sog'lig'ingiz tutun bilan birga uchib ketmoqda 237 ist 46 ko'cha oldindan shartnoma tuzish asosida davolash istasang o'zingda olib qol dedi makken ular seni davolashadi bunga kafolat beraman qanaqasiga buni aytishga haqqim yo'q nega nima uchun shartnomada shunday modda bor sen shartnoma tuzganmisan makken bosh irg'adi va shu asosda xuddi shunday u morisonga jilmaydi agar ular shunchalik zo'r ishlaydigan bo'lishsa bunda choraning nima keragi bor nima uchun ularning reklamasini ko'rmayman gazetaga e'lon berishmaydi ularning mijozlari reklama vazifasini o'tashadi sen ham reklama bo'yicha mutaxassissan jimmi bunga qanday ishonish mumkin men ishonaman javob qaytardi makken ularning 98% mijozlari chekishni tashlashadi bir daqiqaga dedi morrison sigaret tutashtirarkan ular seni bog'lab qo'yib ko'nglingni ayni ayniguncha chekishga majbur qilishadimi yo'q chekishing bilan o'zingni yomon his qiladigan biror narsa yo'q o'zing borib ko'r u morrisonning sigaretiga ishora qildi shuni chekib maza topasanmi yo'q lekin men chekishni tashladim va hayotimda ko'p narsalar o'zgardi dedi makkin kuchimga kuch qo'shildi sherim bilan munosabatlarim yaxshilandi ishlarim yurishib ketdi sen meni qiziqtirib qo'yding biror narsa ayta ola kechirdik haqqim yo'q dedi makkin qat'iy ohangda chekishni tashlaganingdan beri semirib qolibsanmi dedi morison va unga jimmining avzoyi buzilgandek tuyuldi ortig'i bilan lekin ortiqcha vazndan qutuldim hozir vaznim me'yorida 206 yuz 9 seksiyada ro'yxatga olish boshlandi e'lon qilindi ovoz kuchaytirgich orqali bo'pti dedi makkin o'rnidan turar ekan. istasang yana ich. dik mening aytganlarimni yaxshilab o'ylab ko'r u shu so'zlarni aytib eskalator tomon ketdi Morrison tashrif varaqasini olib ham yoniga solib qo'ydi bir oydan so'ng morison barlardan birida pul to'lamoqchi bo'lib hamyonini ochganida tashrif varaqasi tushib qoldi u ishdan ertaroq qaytgan va kunni ichish bilan o'tkazmoqchi edi ishi tobora orqaga ketayotgandi morison pulni to'lagach varaqani qo'liga olib o'qidi ikki yuz o'ttiz yetti ist qirq oltinchi ko'cha uncha uzoq emas ikki kvartal narida oktyabrning quyoshli kuni edi balki bir borib ko'rsam ekan. chekishni tashlan korporatsiyasi yangi binoda joylashgan bo'lib bu yerda bitta xonaning ijara haqi ehtimol morisonning 1 yillik maoshiga teng edi korporatsiya butun bir qavatni egallagan demak puli ko'p u liftda yuqoriga ko'tarildi va gilam to'shalgan yo'lakdan o'tib katta stol qo'yilgan keng qabulxonaga kirdi bu yerda uch erkak va bir ayol jurnal o'qib o'tirishardi ko'rinishidan ular biznesmen edilar morison kotibaga tashrif varaqasini uzatdi buni menga do'stim bergandi kotiba jilmaydi va yozuv mashinkasiga qog'oz soldi ismi sharifingiz janob richard morison manzilingiz yigirma to'qqizinchi main lane klinton nyu york uylanganmisiz ha farzandlaringiz bormi bitta o'g'lim bor u elvinni o'ylab qovog'ini uydi bitta emas yarimta desa to'g'riroq bo'lardi uning o'g'li aqli noqis bo'lib nyu jersidagi maxsus internatda yashardi bu yerga kelishni sizga kim tavsiya qildi janob moreson jeyms makken do'stim mayli marhamat o'tiring bugun bu yerda odam ko'p bo'pti u moviy rang kostyum kiygan ayol va tvit pidjakli yigit o'rtasiga o'tirib cho'ntagidan sigaret chiqardi lekin atrofda kuldon yo'qligini ko'rib qaytarib cho'ntagiga soldi hechqisi yo'q ularning o'yinini biladi tashqariga chiqqach maza qilib chekadi agar bu yerda uzoqroq kutadigan bo'lsa sigaret kulini oyoq ostidagi jigarrang gilam ustiga tashlaydi morison time jurnalini olib varaqlay boshladi uning badaniga yig'ilib qolgan nikotin yana qo'shimchasini talab qilardi morisondan keyin kelgan bir kishi cho'ntagidan partikar chiqardi lekin kul tashlagani idish yo'qligini ko'rgach cho'ntagiga solib qo'ydi buni ko'rib morison o'zini yengil his qildi nihoyat kotiba jilmayganicha uni ichkariga taklif etdi morison o'zini xira yoritilgan yo'lakda ko'rdi sochlari oppoq bir kishi uning qo'lini qisdi va do'stona jilmaydi ortimdan yuring janob morison ular qator eshiklar yonidan o'tishdi yo'lak o'rtasiga yetishganda oq sochli kishi eshiklardan birini ochdi ular devorlari oppoq kichkinagina xonaga kirishdi xonada bitta stol va ikkita stul bor edi <laughs> xolos stol ortidagi devorda kichkinagina tuynuk bo'lib uni insiz yashil parda yopib turardi morisonning chap tomonidagi devorda qo'lida qog'oz tutgan kishining surati osig'liq edi mening ismim vik donati o'zini tanishtirdi haligi kishi agar davolash kursiga rozi bo'lsangiz siz bilan men shug'ullanaman tanishganimdan xursandman morisonning judayam chekkisi kelayotgandi o'tiring donati kotibi to'ldirgan qog'ozni stol ustiga qo'ydi g'aladondan yana bitta qog'oz oldi va morisonga qaradi rostdan ham chekishni tashlamoqchimisiz morison yo'taldi oyog'ini chalishtirdi so'ng javob qaytardi ha unda imzo cheking u qog'ozni morisonga uzatdi Morrison ko'z yugurtirdi quyida imzo chekuvchi davolash usullarini oshkor etmaslikka majbur va hokazo va hokazo bo'pti donati unga ruchka uzatdi Morrison imzo qo'ydi so'ngra qog'oz stol g'aladoniga solindi xo'sh o'yladi Morrison kinoya bilan qasam ichdim oldin ham shunday hol bo'lgandi u hattoki 2 kun chekmagandi ham yaxshi dedi danatti biz bu yerda targ'ibot bilan shug'ullanmaymiz janob morison salomatlik sarf xarajat ijtimoiy muruvvat masalalari va sizning nima uchun chekishni tashlamoqchi ekanligingiz bizni qiziqtirmaydi biz amaliyotchilarmiz zo'r dedi morison e'tiborsizlik bilan hech qanday dori bermaymiz ma'ruza o'qimaymiz pul talab qilmaymiz 1 yil davomida chekmaganingizdan keyingina pul to'laysiz Ey xudo dedi Morrison. janob makkeyin bu haqida aytmaganmidi yo'q darvoqe uning ishlari qalay yaxshimi zo'r qoyil maqom hozir esa bir nechta shaxsiy savollarim bor janob Morrison. javoblaringiz sir saqlanadi shundaymi dedi morison xotiningizning ismi lyusinda morison qizlik familiyasi remzi uni sevasizmi morison darhol donatiga qaradi lekin u muloyimlik bilan tikilib turardi shunaqa u bilan janjallashganmisiz chekishni tashlashimga buning qanday aloqasi bor morison yumshoqroq gapirmoqchi edi lekin iloji bo'lmadi uning o'lgudek chekkisi kelayotgandi bevosita aloqasi bor savollarimga javob bering yo'q aslida keyingi paytda ularning munosabati haqiqatdan ham keskinlashib borayotgandi farzandingiz bormi ha ismi elvin u xususiy maktabda o'qiydi qaysi maktabda buni aytmayman morison g'amgin javob qaytardi mayli dedi donati va jilmaydi ertaga davolash kursimizning birinchi seansida barcha savollaringizga javob bera olaman juda yaxshi dedi Morrison va o'rnidan turdi va so'nggi savolim siz bir soat davomida chekmadingiz o'zingizni qanday his qilyapsiz yaxshi aldadi Morrison. juda yaxshi barakalla dedi donati va stolni aylanib o'tib eshikni ochdi buguncha chekishingiz mumkin ertadan boshlab esa bitta ham sigaret chekmaysiz bo'lishi mumkin emas bunga kafolat beramiz ertasiga roppa rosa soat da Morrison chekishni tashlang korporatsiyasi qabulxonasida o'tirardi u ertalab rosa ikkilandi borish kerakmi yoki yo'qmi nihoyat Jimmy makkeyn aytgan birgina ibora uni borishga majbur qildi hayotimda ko'p narsa o'zgardi liftga kirishdan oldin u sigaretni filtrgacha chakdi ming afsus agar u oxirgi marta sigaret chakayotgan bo'lsa bu safar uzoq kutishga to'g'ri kelmadi kotiba uni ichkariga taklif qilganida donatti allaqachon kutib o'tirardi u morisonga qo'l uzatdi va iljaydi morison o'zini noqulay his qildi va chakkisi keldi yuring taklif qildi donatti va ular xonaga kirishdi donatti stol ortiga moreson uning qarshisiga ge o'tirdi kelganingizdan xursandman dedi donatti aksariyat mijozlarimiz birinchi suhbatdan so'ng qaytib kelmaydilar ular chekishni tashlashni istamayotganliklarini tushunib qolishadi men jon deb siz bilan ishlayman davolash kursi qachon boshlanadi gipnoz o'yladi moreson gipnoz bo'lsa kerak ikkalamiz yo'lakda ko'rishganimizdan boshlangan sigaretingiz bormi janob Morrison? ha menga bera olasizmi morison yelkasini qisib qo'yib qutini donatiga uzatdi unda baribir 2 yoki 3 dona sigaret qolgandi donati qutini stol ustiga qo'ydi morisonga jilmaydi o'ng qo'lini musht qilib qutini majaqlay ketdi quti ichidan singan sigaret uchib chiqdi tamaki sochildi danatti jilmayishda davom etdi morisinning badanida chumoli o'rmalagandek bo'ldi ehtimol ular shu yo'l bilan ta'sir o'tkazishar o'yladi u nihoyat danatti majaqlangan qutini axlatchelakka uloqtirdi uch yildan beri shu ish bilan shug'ullanib rohat qilaman bunday davolash kursi naf berarmikin dedi morisin yumshoqlik bilan tashqaridagi do'kondan sigaret sotib olish mumkin mutlaqo to'g'ri ma'qulladi tanati va qo'lini ko'ksiga chalishtirdi o'g'lingiz elvis dous morison peterson aqli noqis bolalar maktabida tug'ma jarohati tufayli u hech qachon tuzalmaydi uning aqliy qobiliyati koeffitsienti qirq olti xotiningiz buni qayerdan bildingiz qichqirdi morison u g'azabga mingandi bunga qanday haqqingiz bor biz siz haqingizda ko'p narsani bilamiz dedi donatti lekin ilgari aytganimdek bu sir saqlanadi men ketaman dedi morison va o'rnidan turdi yana ozgina o'tiring morison donattiga diqqat bilan qaradi u xotirjam edi hattoki bu suhbatdan u zavq olayotgandek edi uning yuz qiyofasidan donatti bunday holatlarni e yuz martalab ko'rganini bilish mumkin edi yaxshi qolaman ishga o'taylik albatta danatti stulga suyandi men sizga aytuvdim biz amaliyotchimiz shuning uchun ham biz boshidayoq chekishga bo'lgan ishtiyoqni davolash qanchalik qiyinligini tushunib olishimiz kerak chekishni tashlaganlarning sakson besh foizi qaytadan chekishni boshlab yuboradi giyohvandlar orasida esa bu ko'rsatkich pastroq muammo juda jiddiy Morrison axlat chelakka qaradi bitta sigaret bukilib ketgan lekin cheksa bo'lardi danatti yozilib kuldi chelakdagi sigaretni sindirib tashladi ayrim shtatlarning qonun chiqaruvchilari ba'zan qamoqxonalarda chekishni man qilishni taklif qilishadi ovoz berish paytida bu taklif butunlay yo'qqa chiqadi ba'zan bu taklif qabul qilingan lekin qamoqxonalarda g'alayon ko'tarilgan haqiqiy g'alayon janob morison tasavvur qilasizmi buning menga qizig'i yo'q yaxshilab e'tibor bering biror kishini qamoqqa tashlashganida uni jinsiy aloqa spirtli ichimlik ichish siyosiy faoliyat bilan shug'ullanish sayohat qilish imkoniyatlaridan mahrum qilishadi va hech qanday isyon ko'tarilmaydi lekin mahbuslarga sigaret chekishni taqiqlasangiz danathi o'z fikrini bayon etish maqsadida stolga musht urdi keling davolashni boshlaylik bir daqiqa iltimos bu yoqqa yuring Donati o'rnidan turib yashil pardani surdi tuynik ortida bo'm bo'sh xona bor edi yo'q bo'sh emas ekan burchakda bir quyon tovoqqa solingan sabzavotni kafshardi chiroyli quyon ekan dedi Morrison. fikringizga qo'shilaman uni kuzatib turing donati tokchadagi tugmani bosdi quyon ovqatlanishdan to'xtadi va sakrab tushdi u oyoqlari yerga tekkach yana balandroq sakradi va xona bo'ylab yugura boshladi bas qiling uni tok urib ku danati tugmani qo'yib yubordi nima deyapsiz bu juda kuchsiz tok quyonga qarang janob morison u tovoqdan uch metr narida turardi agar u ovqatlanayotganda tok uraversa jonivor bir narsani tushunib yetadi ovqatlanish og'riq demak quyon ovqat yemay qo'yadi uni bir necha marta to'kursa quyon ovqat to'la tovoq yonida ochlikdan jon beradi bu voz kechtirish yo'li bilan tarbiyalash deb ataladi morisonning rangi oqarib ketdi u eshik tomon yo'l oldi bo'ldi kerak emas katta rahmat to'xtang janob morison morison eshik tutqichidan tortdi eshik qulifuloqlik edi oching janob morison iltimos o'tiring eshikni oching aks holda politsiya chaqiraman o'tiring dedi donatti sovuq ohangda morison donattining qo'rqinchli ko'zlariga qaradi va o'yladi yo xudoyim men telba kishi bilan bir xonada qoldim u lablarini yaladi umrida uning bunchalik chekkisi kelmagandi men sizga davolash kursi haqida batafsil gapirib beraman dedi donatti tushunmadingiz e'tiroz bildirdi morison soxta xotirjamlik bilan menga kursingiz kerak emas men undan voz kechaman yo'q janob morison siz tushunmadingiz endi boshqa ilojingiz yo'q davolash kursi boshlandi deganimda de sizni aldamagandim hammasini tushunganga o'xshagandingiz siz aqldan ozgansiz dedi morison yo'q men amaliyotchi odamman qani boshlang dedi morison faqat bilib qo'ying bu yerdan chiqishim bilanoq 5 quti sigaret sotib olaman va ularni politsiya mahkamasiga borgunimcha chekib tugataman o'zingiz bilasiz lekin sizga hammasini tushuntirganimdan so'ng fikringizni o'zgartirasiz deb o'ylayman Morrison jim bo'lib qoldi stulga o'tirib qo'llarini chalishtirdi davolash kursining dastlabki oyida odamlarimiz doimiy ravishda sizni kuzatib yurishadi tushuntirdi danatti siz ularning ayrimlarini sezasiz lekin hammasini emas sizni to'xtovsiz kuzatib turishadi doimiy ravishda agar chekkaningizni ko'rib qolishsa bu yerga qo'ng'iroq qilishadi meni bu yerga olib kelib quyonning o'rniga o'tkazishadi Morrison piching qildi lekin qo'rquvga tushdi bu xuddi dahshatli tushga o'xshardi yo'q javob qaytardi donatti quyonning o'rniga sizni emas xotiningizni o'tqazishadi moreson unga angrayib qaradi danatti iljaydi siz esa tuynukdan qarab turasiz suhbat tugagach morison qanday qilib yo'l bosganini bilmadi havo juda yaxshi edi lekin u buni sezmasdi danatining iljaygan qiyofasi uning ko'z oldini to'sib qo'ygandi tushuning degandi u amaliy ish amaliy qarorni talab qiladi biz faqat sizning manfaatingizni o'ylaymiz Donatining aytishicha chekishni tashlang korporatsiyasiga xayriya tashkilotiga o'xshagan suratda tasvirlangan kishi asos solgan ekan u avtomat o'yinlar massaj xonalari yashirin lotareyalar bilan shug'ullangan bu kishi uch barmoq laqabli mort mineli ashaddiy kashanda bo'lgan kuniga uch quta sigaret chekkan uning qo'lidagi qog'oz shifokorlarning so'nggi xulosasi o'pka raqi mort barcha boyligini chekishni tashlang korporatsiyasiga vasiyat qilib bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilda vafot etgan moliyaviy ishlarni iloji boricha silliq olib borishga harakat qilamiz degandi danatti lekin biz odamlarga yordam berishdan ko'proq manfaatdormiz albatta bu xayrli ishimiz soliq to'lashda bizga qo'l keladi davolash kursi dahshatli darajada oddiy edi birinchi marta qoida buzilsa sindini danatti aytgan quyonxonaga olib kelishadi ikkinchi marta bo'lsa morisonning o'zi ham jazolanadi uchinchisida ularning ikkalasi birgalikda tok ostiga qo'yilishadi to'rtinchi marta qoida buzilishi yanada qattiqroq jazoga olib keladi elvin o'qiyotgan maktabga bir kishi borib uni do'pposlaydi tasavvur qiling dedi jilmayib danatti o'g'lingiz qay ahvolga tushadi u nima bo'layotganini tushunmaydi faqat dadasi yomonligi uchun kaltaklanayotganini biladi xolos ablah dedi moreson u yig'lab yuborishga tayyor edi la'nata ablah meni to'g'ri tushuning dedi danatti bunday bo'lmasligiga ishonaman mijozlarimizning qirq foiziga jazo qo'llamaymiz va faqat o'n foiz mijozlarimiz qoidani uch martadan ortiq buzadilar bu raqamlar sizni tinchlantirsa kerak morison bunda o'zini tinchlantiradigan hech narsa ko'rmadi u dahshatga tushgandi agar besh marta qoida buzsangiz nima demoqchisiz danatti iljaydi siz bilan xotiningiz quyonxonaga o'g'lingiz ikkinchi marta xotiningiz esa birinchi marta kaltaklanadi g'azabdan aqlini yo'qotgan Morrison stol ustidan donattiga tashlandi donatti esa stuli bilan orqaga surildi va ikkala oyog'i bilan Morrisonning qorniga tepdi Morrison ortiga uchib ketdi o'tiring janob Morrison", dedi donatti keling aqlli odamlardek gaplashib olaylik morison hansiragancha unga bo'ysundi bu Bo, qo'rqinchli tish qachondir tugar axir chekishni tashlang korporatsiyasida o'n bosqichli jazo turi bor degandi donatti olti yetti sakkiz marta qoida buzilsa tok kuchi oshadi do'pposlashlar tobora dahshatli tus oladi agar morison to'qqizinchi marta cheksa uning o'g'lining qo'llarini sindirishadi o'ninchi marta bo'lsachi so'radi morison uning tomog'i qurib qolgandi donatti mayus bosh chayqadi u holda biz taslim bo'lamiz siz ikki foiz tuzalmaydigan mijozlar ro'yxatiga kirasiz rostdan taslim bo'lasizlarmi shunaqa desa ham bo'ladi donatti g'aladonni ochdi va stol ustiga qirq beshinchi kalibrli kolt to'pponchasini qo'ydi lekin ana shu ikki foiz tuzalmaslar ham qaytib hech qachon chekishmaydi bunga kafolat beramiz kechqurun televizorda sendi yoqtiradigan bulmat filmi bo'layotgandi morrison bir soat davomida de, ming'irlab tipirchilab o'tirdi sendi kinoni bemalol ko'ra olmadi senga nima bo'lyapti so'radi u hech narsa dedi morison men chekishni tashladim sindi kuldi qachon besh daqiqa oldinmi soat uchdan beri o'shandan beri chekkaning yo'qmi yo'q zo'rku chekishni tashlashingga nima majbur qildi men seni o'yladim elvinni sindining ko'zlari katta katta ochildi dik o'g'li haqida kamdan kam gapirardi u bo'm bo'sh kuldonga qaradi rostdan ham chekishni tashlamoqchimisan dik rostdan agar politsiyaga murojaat qilsam bezorilar seni do'pposlashadi sindi agar cheksang ham baribir bar biz elvin bilan g'amxo'rligingdan minnatdor bo'lamiz qaytib chekmayman deb o'ylayman dedi morison va uning qorniga tepayotgan danati qotilning xira ko'zlarini o'yladi u kechqurun uxlay olmadi kechasi uchda esa turib oldi morisonning chekkisi kelayotgandi u pastga tushib xonasiga kirdi bu xonaning derazalari yo'q edi morison stoli g'aladonini ochib sigaret qutisini oldi atrofga alanglab lablarini yaladi birinchi oy davomida doimiy da kuzatuvda bo'lasiz degandi donatti keyin esa ikki oy davomida uni kuniga o'n sakkiz soatdan kuzatishadi to'rtinchi oyda esa aynan o'shanda aksariyat mijozlar yana cheka boshlashadi yana kuniga yigirma to'rt soat davomida kuzatuv olib boriladi keyin yilning oxirigacha kuniga o'n ikki soatlik kuzatuv keyinchi umrining oxirigacha har qanday paytda kuzatuv boshlanishi mumkin umrining oxirigacha sizni har ikki oyda tekshirishimiz mumkin degandi donatti yoki kunora yo bo'lmasa har ikki yilda bir haftalik kuzatuv tashkil qilamiz hamma gap shundaki siz buni bilmaysiz agar cheksangiz biz bilan o'ynashayotgan şey bo'lasiz ular kuzatyaptimi yoki yo'qmi xotinimni olib ketishdimi yoki o'g'limni do'ppaslagani odam jo'natishdimi <laughs> zo'ra to'g'rimi yashirincha sigaret cheksangiz ham undan o'g'lingizning qoni ta'mi kelib turadi lekin hozir tun qorong'isida ular uni bu xonada kuzata olishmaydi uy xuddi qabristondek jimjit edi u ikki daqiqacha sigaret qutisidan ko'z olmay turdi so'ng eshik oldiga kelib bo'm bo'sh yo'lakka qaradi ortiga qaytib yana sigaretga tikildi u qaytib sigaret chekmasligini tasavvur qildi endi u qanday qilib mijozlar bilan qo'lida sigaretsiz gaplashadi sindining gullariga sigaret chekmasdan qanday chidaydi qanday qilib kunni erta tongda sigaret chekmasdan boshlaydi moreson bu narsaga aralashib qolgani uchun o'zini danatini la'natladi eng dahshatli la'nat o'qlari esa jimmi makkenga qaratilgandi u nima uchun bunday qildi itvacchi hammasini bilar ekan-ku. xoyin makkenning tomog'ini bo'g'ish istagidan morisinning qo'llari qaltirab ketdi u yana xona ichiga alangladi sigaretni qo'liga olib uni siladi labiga qistirdi va qotib qoldi shkaf ichida qandaydir shitirlagan tovush eshitildimi yo'q shekilli lekin liyken... uning ko'z oldida yana bir manzara namoyon bo'ldi elektr toki zarbidan sakrayotgan quyon bu xonada uning o'rnida sindi bo'lishi mumkin unin uning butun vujudi quloqqa aylandi morison shkafni ochmoqchi bo'ldi lekin uning ichida birortasi bo'lishi mumkinligini o'ylab qo'rqdi u joyiga kirib yotdi lekin anchagacha uxlay olmadi ertalab o'zini yomon his qilishiga qaramasdan nonushta Morrisonga juda yoqdi biroz o'ylangach u yana bitta qovurilgan tuxumni paqqos tushirdi sindi pastga tushganda u tovani yuvayotgandi richard Morrison, oxirgi marta itimiz kuchuklik paytida nonushta tuxum yeganding Morrison nimadir deb to'ng'illadi Cheki bo'lgandirsan so'radi xotini yo'q tush paytiga borib chekasan dedi de sindi quvnoqlik bilan zo'r yordamchi ekansan o'shqirdi morison xotiniga siz chekmaydiganlar o'ylaysizlarki ha mayli sen rostdan ham chekishni tashlamoqchimisan albatta buning qanchalik jiddiy ekanligini hech qachon bilmaysan deb umid qilaman bechora dedi de xotini sen tirik murdaga o'xshab qolding morison uni bag'riga mahkam bosdi richard morrison hayotidan lavhalar oktyabr noyabr morison larkin studiosda ishlaydigan og'aynisi bilan jek dempsining barida og'aynisi morisonga sigaret uzatadi u rad etadi men chekishni tashladim og'aynisi kuladi ko'pi bilan bir hafta chidaysan morison avtobus kutayotib ko'k kostyum kiygan yigitga ko'zi tushadi u bu yigitni deyarli har kuni va turli joylarda ko'radi ondi barida sem gudining musiqa do'konida bir kuni dik uni o'zi golf o'ynayotgan maydonda ham ko'rib qoldi morison mehmondorchiliklarda ichadi judayam chekkisi keladi lekin bunga qo'l uradigan darajada mast bo'lmaydi u o'g'lini ko'rgani boradi unga koptok sovg'a qiladi elvin og'zidan suvi oqib uni o'pganida u ilgaridagidek jirkanmaydi morison o'g'lini quchoqlaydi va donattilar kompaniyasi bir narsani juda yaxshi anglaganini tushunadi sevgi eng kuchli afyun hayolparastlar uning bor yo'qligi haqida bahslashaversin amaliyotchi odamlar undan o'z maqsadlari yo'lida foydalanishadi morison asta sekin tamakiga bo'lgan jismoniy ehtiyojidan qutuladi lekin ruhiy ehtiyojidan qutula olmaydi shuning uchun doim og'ziga yo'talga qarshi dori qand yoki sigaret o'rnini bosuvchi biror narsa solib yuradi bir kuni morison midtoun tunnelida avtomobil tiqiniga duch keldi qorong'ilik mashinalar to'xtovsiz signal chalishar atrof tutun hidiga to'lib ketgandi morison qo'qqisdan mashina ichidagi qutichani ochib uning ichida turgan sigaret qutisini ko'rib qoldi sigaret qutisiga pas qarab turib ichidan sigaret oldi da tutashtirdi agar biror narsa bo'lsa bunga sindining o'zi sababchi dedi u o'ziga o'zi jinurgur unga hamma sigaretlarni tashlab yubor ku sigaretni ichiga bir tortganda qattiq yo'tal tutdi ikkinchi tortishda ko'zidan yosh chiqib ketdi uchinchisida boshi aylandi namuncha achchiq o'yladi morison birdan uning miyasiga boshqa fikr keldi e xudoyim nima qilyapman orqada to'xtovsiz signal chalinardi oldindagi mashinalar yura boshladi Morrison sigaretni o'chirib mashina oynalarini ochdi va qo'llari bilan tutunni hayday boshladi u tiqindan zo'rg'i chiqib uyga keldi sindi men keldim dedi u jimjitlik sindi azizam qayerdasan telefon jiringladi Morrison shoshib go'shakni ko'tardi sindi qayerdasan salom janob Morrison," dedi donatti yoqimli tetik ovozda biz bir masalani ko'rib chiqishimiz kerakka o'xshaydi soat 5 beshda oldimga kela olasizmi xotinim sizlardami shunaqa ka? javob qaytardi donatti uni qo'yib bi yuboringlar bidirladi morison boshqa bunday qilmayman o'zimni tuta olmay qoldim bor yo'g'i 3 marta tortdim xudo haqqi hatto chekish menga yoqmadi ming afsus demak soat beshda kelasiz iltimos dedi morrison u yig'lab yuboray dedi o'tinaman lekin donatti go'shakni qo'yib qo'ygandi soat beshda qabulxonada morrisonning devordek oqarib ketganiga e'tibor bermay unga jilmaygan kotibadan boshqa hech kim yo'q edi janob donatti dedi u tugmani bosib janob morrison keldi u morrisonga bosh irg'adi kiravering danatti uni eshik oldida jilmaying degan yozuvli mayka kiygan va qo'liga 38 sakkizinchi kalibrli revolver tutgan bir barzangi bilan kutib turardi menga qarang dedi Morrison. kelishishimiz mumkin sizlarga pul to'layman men ovozingni o'chir dedi maykali kishi sizni ko'rganimdan xursandman dedi donatti uchrashuvimiz shunday qayg'uli holatda kechayotganidan afsusdaman men bilan yuring tezroq tugatamiz xotirjam bo'ling xotiningizga hech narsa qilmaydi bu safarchi moreson danatiga tashlanmoqchi bo'ldi hayolingizga ham keltirmang dedi u agar shunday qilsangiz mana bu kishi revolver bilan boshingizga soladi xotiningizni esa baribir tok bilan urishadi bundan sizga nima foyda til tortmay o'lgin dedi morison donattiga qarab agar mana shunday tilaklar uchun 5 sentdan olganimda edi allaqachon nafaqaga chiqqan bo'lardim bu sizga saboq bo'ladi janob morison yuring barzangi uni revolver bilan niqtadi xonaga birinchi bo'lib morrison kirdi va haykaldek qotib qoldi yashil parda surib qo'yilgandi uni revolver bilan turtdi morrison tuynukdan mo'raladi va talmovsirab turgan sindini ko'rdi sindi dedi u sindi ular u sizni ko'rmaydi ham eshitmaydi ham dedi donatti keling tezroq tugataylik gunohingiz uncha og'ir emas o'ttiz soniya yetadi deb o'ylayman varzangi bir qo'li bilan tugmani bosdi ikkinchi qo'ldagi revolverni morisonning biqiniga tiradi bu uning hayotidagi eng uzoq o'ttiz soniya edi jazolash tugagach danatti morisonning yelkasiga qo'lini qo'ydi va so'radi ko'nglingiz aynimayaptimi yo'q dedi morison zo'rg'a va devorga suyanib qoldi uning oyoqlari qaltirardi men bilan yuring dedi danatti qayoqqa so'radi Morrison. xotiningizga biror narsa dersiz uning ko'ziga qanday qarayman unga qanday aytaman xonada divandan boshqa hech narsa yo'q edi unda sindi yig'lab yotardi sindi dedi Morrison. xotini yig'idan qizarib ketgan ko'zlarini unga tikdi dik pichirladi sindi dik e, xudoyim ikki kishi uyimizda ularni o'g'ri deb o'ylabman ular esa ko'zimni bog'lab bu yerga olib kelishdi o'zingni bos lekin nima uchun so'radi xotini ular nima uchun hammasi meni deb bo'ldi senga bir narsani aytishim kerak u hikoyasini tugatib bir pas jim bo'lib qoldi va dedi sen mendan nafratlanayotgan bo'lsang kerak morison yerga qaradi sindi uning yuziga kaftini qo'ydi va o'ziga qaratdi yo'q ketdikuye bir haftadan keyin kechki payt telefon jiringladi va Donatsining ovozini tanigan morison dedi odamlaringiz adashibdi. men qo'limga sigaret ushlaganim yo'q buni bilamiz so'nggi masalani kelishib olishimiz kerak ertaga kechki payt kela olasizmi bu qo'rqmang aytgancha lavozimingiz ko'tarilgani bilan tabriklayman buni qayerdan bilasiz hisob kitob ishlarini yuritamiz dedi donatti va go'shakni qo'ydi ular xonaga kirishgach Donatti dedi nega asabiylashyapsiz sizni hech tishlab olmaydi bu yoqqa keling morrison yaqin keldi va yerda oddiy tarozini ko'rdi men sal semirdim ha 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 yetmish uch foiz mijozlarimizda bu holat ham kuzatiladi marhamat taroziga chiqing tarozi yetmish to'qqiz kiloni ko'rsatdi yaxshi tarozidan tushishingiz mumkin bo'yingiz qancha janob morrison bir metru yetmish to'qqiz santimetr qani danatti cho'ntagidan qog'oz chiqardi juda zo'r hozir sizga semirishga qarshi dorilar ro'yxatini yozib beraman ularni kamdan kam iching sizning og'irligingiz ko'pi bilan u yana bir marta qog'ozga qaradi 83 uch kilo bo'ladi bugun 1 dekabr demak har oyning 1 kunida vazningizni tortib ko'ramiz agar 83 uch kilodan og'ir bo'lsam nima bo'ladi danatti jilmaydi odamlarimizdan biri uyingizga borib xotiningizning injimjiloq barmog'ini qirqib keladi salomat bo'ling janob morison oradan sakkiz oy o'tdi morison jek dempsi barida de, larkin studiasida ishlaydigan og'aynisini ko'rib qoldi morison sport bilan shug'ullanayotgan ko'rinishi zo'r edi qanday qilib chekishni tashlading so'radi og'aynisi morison unga ma'noli qaradi cho'ntagidan tashrif varaqasini chiqardi bilasanmi dedi u mana shu kompaniya hayotimni o'zgartirib yubordi oradan bir yil o'tdi morison pochta orqali to'lov qog'ozi oldi chekishni tashlang korporatsiyasi 237 East 46 yetti ist qirq oltinchi ko'cha nyu york nyu york shtati yuz davolash kursi ikki ming besh yuz dollar mutaxassis xizmati doktor donatti ikki ming besh yuz dollar elektr xarajati ellik sent jami besh ming dollar ellik sent itvachchalar baqirdi u seni qiynashgan elektrni ham hisobga kiritishibdi to'lay qol dedi xotini oradan yana sakkiz oy o'tdi morison va sindi helen heys teatrida jimmi makkenni xotini bilan ko'rib qolishdi ular so'rashishdi jimmining ko'rinishi ilgargidan ham yaxshi edi Morrison uning xotinini endi ko'rayotgandi Morrison u bilan qo'l berib so'rashdi ayolning qo'l qisishi g'alati edi faqat birozdan keyin Morrison buning sababini tushundi makkenning xotinining o'ng qo'lidagi jimjiloq barmog'i yo'q edi tamom ruschadan dilshodbek asqarov tarjimasi madina musayeva o'qidi